Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlüğü haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatandaşımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan vatan gün tertipteki haberlerini huzurunla olsun. Işıklarışımız, kanalımızda kıtanlar ekranımız olsun. Xitayning Sharq Turkistondagi bosturishi Amerikaning Osiyodagi manfaatiga muhim ta'sir ko'rsatdi. Amerika manfaati gazetasida Alim Borg imzosida Beijingning Uyg'urlarga bo'lgan bosturishining kuchayishi Amerikaning Osiyodagi manfaatiga muhim ta'sir ko'rsatdi mavzuliq maqola e'lon qilindi. Uyg'ur agentligi to'g'rida e'lon qilingan maqolada kishilik huquq tashkilotlari, akademiklar va muxbirlar Xitoyning g'arbiy shimolidagi Sharq Turkiston rayonida Uyg'urlarga qaratgan bosturishning og'irlik darajasi va qoplanish doirasi jihatidan o'xshashlar kishini cho'chitgudak darajada zo'riyib berayotganligini ko'rsatdi. Ma'lumki, Tramp hukumatı Xitoy amaldorlari va shirkatlarini jazolashni o'ylashyapti. Bu Uyg'urlarning o'tmishda nazardan saqit bo'lib kelganiga qarata bir yaxshi ilgirlash. Albatta, Washington Xitoyning Sharq Turkistondagi harakat va maqsadlari va uning chegirdan halqib aks etgan ta'sir va ideyasi o'tirsidagi bog'lanishni bilishi kerak. Xitoyning Uyg'urlarga bo'lgan besimi uzun tarixga ega. 1949-yili bu rayon Xitoyning kontrolligiga o'tgandan keyin kommunistlar bu rayonga turmalarini selib, atom sinoq bazalarini qurib, tabiiy boyliklarni qizishga boshladi. Til, din va ma'arifga hujum qildi, buyun to'lg'anlarni bo'lgunchiga chiqardi. Turkum turkumlab tutqun qilishlar va mislsiz jazo lagerlari son va sifat jihatidan o'xshashli og'irlashdi. Xi Jinping hokimiyatining muhri bo'lgan marksizm, leninizm shiori, dinni xitoylashtirish harakati va bexatar Xinjiang orzusi Xi Jinpingning olamshumul bir balvoq bir yo'l loyihasining muhim tarkibiy qismiga aylandi. Adrian Zenis tövenrek qiyas qilib, tutqun qilish nisbati rayondagi Uyg'ur qazoq nufusining taxminan 11.5% ni tashkil qiladi dedi. Toki bugungi qadar Xitoy kontrolligidagi Uyg'ur fojiasi Amerikaning ancha diqqatini tortmagan. Tibetlarga o'xshamaydigan tarafi Uyg'urlarning muhojiratda Tibetlarning Buddha institutlarini saqlab qolgan va asldagi diniy nizam bilan boshqarilgan davlatni demokratlashtirgan Dalai Lamaga o'xshash bir liderining kamchiligida. Mohiyati Uyg'urlar bilan qari bo'lmaslikning haqiqiy sababi 11-sentabr vaqasidan keyin Amerika hukumatining musulmon faoliyatchilardan yushurun holda yuz o'rishi bo'ldi. Xitoy bu fursatda ancha foydasi bo'lmasa-mu Amerikani qo'lladi. Washington kichikkini bir guruh Sharq Turkiston Islom partiyasini terrorist tashkilot tizimiga kirgizib, Xitoyning Uyg'urlarga tutgan maydonini ko'ptiribdi. Biz elishqi tegishlik bo'lgan saboq shuki, Amerika azaldan sal qarab kelgan qimmat qarishi va strategik manfaat orasidagi bog'lanishni Xitoy obdan biladi. Amerika Xitoyning marksizm, leninizmlik tabiati va dunyoning buningga bo'lgan qarishiga sal qaradi. Natijada Amerika bugungi kunda o'zining atrofidagi davlatlarda o'z kuchini ko'rsatayotgan Amerika va uning demokratik ittifoqdoshlari ta'sirini yo'qotgan davlat va rayonlarda kuchayib berayotgan texmo kuchli bo'lgan bir Xitoyga yuzlandi. Ayub Sultanda Sharq Turkistondagi zulm tunishtirildi. 23-sentabr Istanbulda yashayotgan bir qancha Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz Istanbulning Ayub Sultanda Sharq Turkistondagi zulmlar va lagerlarni tunishtirish faoliyati olib bordi. Xitoyning Sharq Turkiston xalqiga elib berayotgan zulmlarining barg'on siri eshib berish, hatto bosturish siyosatlari irqiy qirg'in qilishga o'zgarishga agishib, Sharq Turkiston xalqi bu zulmlarga qarshi umumiyuzlik harakatga o'tishga, zulmni tunishtirishga boshladi. Tunugun Ayub Sultanda bir bo'lik Uyg'urlar faoliyat qildi. Ularning bir qismi qo'llarida Sharq Turkiston bayrog'i va lagerlarda qamalgan ota-ona yoki tuqqanlarning ismi yozilgan taxtay va rasmlarni ko'tarishib, Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan zulmlarini tunishtirdi. Bir bo'lik Uyg'urlar Sharq Turkistonning hozirgi umumiy vaziyat ahvolini tunishtirdi. Shunaqla bir qism Uyg'urlar Sharq Turkiston musulmonlariga ega bo'lish uchun sizmi imzo to'plash faoliyatiga qatnashing degan varaqchilarni tarqitib, Türk xalqini Xitoyga qarshi imzo to'plash faoliyatiga qatnashishga chaqirdi. Uyg'ur bolalarining yo'qolib ketishi xalqaroning diqqatini qo'zg'amoqda. 21-sentabr Erkin Asiya radiosi bergan xabarda bildirilishicha, Birlashma agentligi 21-sentabr e'lon qilgan maqolasida Sharq Turkistondagi 1 milliondan ortiq kishining atalmish qayta tarbiya nomidagi lagerlarga qamalishi, ularning farzandlarining Xitoy boshqurishidagi daril tomlarga elib ketilganligi ilgari surildi. Maqolada deyilishicha, bu xil daril tomlar Beijing doiralarining bolalarini o'zining oilasi va madaniyatidan ayirib etishdagi eng yangi sistemalik urinishlarning biri ekan.
maqolada yana lager sirtidagi ota-onalarning o'z farzandlarining milliy kimligining yo'qolib ketishidan andisha qilayotganligi bayon qilingan. Maqolada yana Birlashma agentligining Turkiyada turishliq muxbirlarining Qurban hayit mazgilida Istanbuldagi Uyg'urlarning uylarida ziyorati bo'lganligi bayon qilingan. Garchi bu bir xushal bo'lishga tegishlik vaqtlar bo'lsa-mu, Xitoydan qochib chiqqan, ammo farzandlari Xitoyda qolib qolgan kishilarning og'ir qayg'u ichida turayotganligi ta'sirli misollar orqali yoritib berilgan. Kuzatuvchilarning bildirishicha Xitoy o'tgan mazgillarda begunoh Uyg'urlarni lagerlarga solab, ularga mingyush harakati olib borgan bo'lsa, amlikda kichik bolalarni ota-onasidan ayirib, Uyg'urlarning milliy kimligi va madaniyatini yildizdan qurtib o'tish usulini qo'llanmoqda ekan. Pakistanlıq ərdin Xitay əlçisiga uç xət. 22-ci sentyabr Uyğur ayali və balaları lagırğa tutqun qılınğan Pakistanlıq Rahman Abdur ayali üçün Xitay əlçixansığa uç xət yazdı. Rahman Abdur isimlik Pakistanlıq ər ayali Aliya Əziz bilən 4 fərzəndinin Şərq Türkistanın Ürümçi şəhərinə tutqan yoxlaş üçün kirib getkənəcə əlaqəsi üzülüb qalğanlığını, keyincə ayalının Şərq Türkistandakı lagırda ikənliyinin xəbərini alğanlığını və özünün ürümçidiki nurgun saqçı xanlarga bargan bolsumu heç biridin cevap alalmaganlığını bildirdi. O, ayali Aliya Aziz və ballarının izdirikini qilib berish üçün Xitayning Pakistanda turishliq baş elçisiga, shundaqla Pakistanning Xitayda turishliq baş elçisiga uch xat yozgan. Uch xatda Xitaydan ayali bilan ballarini lagerdan qo'yib berishini, hech bo'lmaganda ularning tirik yoki o'ligining xabarini berishini talab qilgan. Xitoyda turishliq Pakistan bosh elchisiga yozgan uch xatida Pakistan bosh elchisining o'z xalqiga ega bo'lib, lagerga qamalgan ayoli va farzandlarini Sharq Turkistondagi lagerdan qutuldirib chiqishga yordam qilishini hamda Xitoyga bu haqda besim ishiltishini talab qilgan. Egilnisha Pakistonliklarning Sharq Turkistonga kirib ketib yo'qolib ketgan oilasiga munosabatlik 350 dan ortiq ariz shikoyat Xitoyga yo'llangan bo'lsa-mu, biroq Xitoy ariz shikoyatlarga hech qanday javob qaytarmagan. Musulmon qayrindoshlar tashkiloti rahbarlaridan 88 kishiga muddatsiz qamoq jazosi berildi. 24 sentyabr Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha, Misrda harbiy siyosiy o'zgarishga qarshi chiqqan 781 kishi sot qilingan deyiladi. Sot mahkamasi 4 kishiga o'lim jazosi va Musulmon qayrindoshlar tashkiloti rahbarlar kengashi boshlig'i Muhammad Badi'ni o'z ichiga olgan 88 kishiga muddatsiz qamoq jazosi berdi. Sot mahkamasidan egallangan ma'lumotlarga asoslanganda, 2-chi qatimliq sotda adaviya maydoni va qadiri deb bilindigan delog'i chetishlik gumondorlar poytaxt Qohiradagi Minya sot mahkamasida sot qilingan bo'lib, 4 gumondor yo'q yerida o'lim jazosiga hukm qilingan. Musulmon qayrindoshlar tashkiloti rahbarlaridan Muhammad Badi'ni o'z ichiga olgan 88 kishiga muddatsiz qamoq jazosi berilgan va 463 kishi dalil yetarlik bo'lmaganligi sababidan qo'yib berilgan. Xitoy Amerikani o'ktamlik qilish bilan ayibladi. 24 sentyabr Turkiya ovoz radiosi xabarida bildirilishicha, Xitoy bugungacha eng keng doirali qo'shimcha tamojna beji planini yo'lga qo'ygan Amerika hukumatini o'ktamlik qilish bilan ayibladi. Xinhua agentligining xabarida aytilishicha, Beijing Amerikani savdoda o'ktamlik qilish, iqtisodiy tadbirlar bilan boshqa davlatlarni qiyin ahvolga tushirib qo'yish va dunyo iqtisodiga ziyon solish bilan ayibladi. Xitoy yana Washingtonni iqtisod tarixidagi eng cho'ng savdo urushini qo'zg'ash bilan mu ayiblagan. Washington hukumatı adalatsiz savdo qilishni sabab qilib 24 sentyabrdan boshlab Xitoydan import qilingan jami 200 milliard dollar qimmatidagi 6000 xilga yetadigan mahsulotning qo'shimcha tamojna bejini o'stirgan edi. Xitoy mu buningga qarshi 60 milliard dollarlik Amerika mahsulotlaridan elindigan tamojna bejini o'stirdi. Xitoyning Amerika mahsulotlariga yurgizgan o'ch elish xarakterlik embargosi bugun 24 sentyabr rasmiy yo'lga qo'yildi. Amerikaning embargosi bilan 2018 yili iyul ayidan buyon qo'shimcha tamojna beji elingan Xitoy mahsulotlarining savdo qimmati 250 milliard dollarga yetdi. Bu Xitoyning Amerikaga qilgan eksportining yarmiga boj qo'yilganligini ko'rsatib berdi. Xitoyning eng ko'p savdo qilgan davlat hisoblanadigan Amerikaning embargosi natijasida taxminan 6000 xil mahsuloti ta'sirga uchraydi. Ikki davlat o'rtasida bir kelishim imzolanmagan taqdirda oldimizdagi yil beshidan tortib boj nisbati 25% ga chiqarildi. Amerika prezidenti Donald Trump Xitoy o'ch elish xarakterlik tadbirlarini yo'lga qo'ygan taqdirda vaqtni kechiktirmasdan 3-chi bosqichning boshlanganligini aytgan edi. 3-chi bosqichlik planda jami qimmati 267 milliard dollarga yetadigan Xitoy mahsulotlaridan qo'shimcha tamojna beji elish kutilmoqda.
Bundaq bolganda Xitoyning Amerikaga eksport qilgan barliq mahsulotlardan qo'shimcha boj aylandi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. İnşallah ətik xəbərimizi görüşkücə əslərini cənabı Allah tapşırmız. Şunaqla proqram axırda ekran arxısı ki, barlıq xizmət əşlərimə köptün köp rəhmət edimən. Assalamu aleykum və rəhmətullah.